السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اشتريت أها اشتريت. يا أخي مسوس زور من جاك الوقت زور من هذا شتى الزمن ده. كران تيوب وكشكين يمن ما يستطور هذا كران ما هذا. Kilişimden bir oy oldum, oyla kurdum. Bazı bir sebeplere göre ayolumla taşıp gidişimiz doğru geldi. Şimdi okuşum bu yerine oktyabr geçe devam etti. Hop. Şuna şeriat büyüce kanaka büladım masalasını sonuçta yine ayolumla, ahla ayolumla kanca qancha muddat tashab ketsam bo'ladi, nima qilish kerak, shu bo'yicha yo'l-yo'riq so'ramoqchi edim. Bu ijtihodiy masala bu ham. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Rabotda turgan, ya'ni hozirgi til bilan aytganda armiyada harbiy kuchlarda xizmat qilayotgan mujohidlarni necha kunda uyga kelib ketishligi to'g'risida qiziqqanlar. Qizlaridan so'raganlar, Hafsonamizdan. Aytganlar ki, ayol kişi ersiz bir oy ichidaydi mi deganda, voy otayam shunaqa so'raydimi qizidan degan Hafsonamiz. Hijoat qilganlar. Keyin Hazrat Umar aytganlar ki, men buni ummatni g'amidan so'rayapman, ummatni g'ami uchun. Ayt deganlarida indamaganlar. 2 oy ichidaydi, 3 oy ichidaydi, 4 oy deganda yo'q edi deganlar. Yoki shunga o'xshagan ishora qilganlar, 4 oy dan oshug'iga keyin otpusga berganlar o'sha paytda til bilan da, ya'ni bugungi tushunarli lug'atda aytayapman men. Ta'til berganlar 6 oyda bir marta almashish, 2 oy yo'lga ketadi, 4 oyda uyga yetib keladi. Ya'ni 4 oyda bir qaytib keladi uyga, ayolidan xabar olib ketadi. Asl shu, adolat shu. Endi ayol agar yo'q, men roziman, o'qishingizni o'qib kelavering desa, ayolning roziligiga ko'ra erkak safarda biroz bundan uzoqroq yurishlikka ijozat bo'ladi. Ayol rozi bo'lmasa, kelib ketish kerak lekin. Bu ham muammo to'ppa-to'g'rida endi siz qayerda yashayapsiz, lekin Rossiyada ishlayotgan, boshqa joyda yurgan, Koreyaga ketib olgan, bir yillab, ikki yillab xotinidan xabar olmayotganlar bor. Bular qiyomatda o'ylasin, Xudodan qo'rqsin. Hop. Ularni yana bitta qo'shimcha savol shu mavzu bo'yicha kelib chiqdi. Masalan, endi hozir imkoniyatini qilyapman-da, misol uchun ilojini topib ayolimni ham iloji bo'lsa olib kelishdi-da bu yoqqa, hozir joyimga. Endi ayolim nima deb qolganda, homilador bo'lib qolgan. Endi uydagilar ham biroz xavfsirashyapti, u unaqa joyga borish uchun bo'ldi. Hozir men turgan joyda nimada karantin, yangi turi aniqlangan virusdi. Shunaqa xavflar ham bor. Shunaqa vaziyatdan kelib chiqib olib kelish kerakmi, olib kelmaslik kerakmi? Yo, agar vaboni bir turi aniqlangan bo'lsa, u joydan sizni chiqishingiz, u joyga boshqalarni olib kirishingiz, ya'ni hech qanday tekshirishsiz, hech qanday ehtiyot chorasini ko'rmasdan qaltis harakat qilish to'g'ri emas. Shariat qaytaradi. Nabiy alayhissalotu vassalom bunga o'xshagan joy masalaga alohida tavsiya berganlar. Vabo tarqagan joyga kirmanglar, undan chiqmanglar degan ma'noda. Karantin, ya'ni karantin masalalariga amal qilaroq o'zingizni, ya'ni hozirgi kunda karantin uchun alohida testlar olib yoki javobini, natijalarini ko'rsatib, kirdi chiqdi qilishlikka gap yo'q uni. Bugungi meditsina shuni tasdiqlayaptimi? Amal qilishlikni muammosi yo'q. Meditsinaning javobi bu. Shariat o'sha ma'noda karantin qoidalari amalga oshishligi ta'minlansa, eyvalloh, amal qilaversin deydi. Lekin homilador bo'lsa ayolingiz, ayolingizni o'zining roziligini olib, biroz shu masalada rozi bo'lgin deb qo'ysangiz, keyin bu masalalar, ya'ni sal bosti-bosti bo'lib, viruslar chekinib, inshaalloh. O'zi odatda tarixda bir yildan oshiq virus davom etmagan, ya'ni vabo. Bu ham bir vabo turida, hozir siz aytayotgan joylarda endi
u intrigami yo rostdan shunaqami SARS degani chiqdi deyapti. Qadimda 70 million odamni olib ketgan. Shundan xavotir qildirishyapti. Bu o'yinga ham o'xshayapti, lekin kutish kerak. Ya'ni tavakkul otni bog'lab keyin qilinadi. Riskga kirmaslik kerak. Iloji boricha ehtiyot choralarini ko'rish kerak. Bir yildan uzoqqa bormasligi kerak. Inshaalloh tugab ketadi butun dunyoda. Va duolarda ham eslashimiz kerak. Virus, vabo moddiy ehtiyot choralari bilan birga ruhiy ma'noda duoni ham talab qiladi. Ya'ni biz islom ummati ba'zi ayrim ishlardan tavba qilishimiz va o'sha tavbaning orqasidan istig'for aytib Allohdan duo qilib so'rashimiz kerak. Bu balolarni ya'ni yo'qqa chiqargin deb. Xo'p, ispan virusi 18 yil davom etgan u debdilar. 18 kunmi yoki 18 yilmi yoki undan kamroqmi? Balki inshaalloh unaqa virus bo'lmasin. Men xabarim yo'q ekan ispan virusini men 1 yil deb o'ylar ekanman. Xullas o'sha bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ayolingiz masalasida shu ehtiyot chorasini ko'ring. Oilaviy siyosatni erkak kishi maslahat qiladi, o'zaro kelishuv asosida hal qilasizlar. Tushunarlimi? Tushunarli.